Soz, kulib desang iltimos. Ko'mak berganga har vaqt deymiz bizlar ko'p rahmat. Sehrli so'z sog' bo'ling. Sehrli so'z marhamat. Sehrli so'z minnatdorman. Sehrli so'z xush kelibsiz. Sehrli so'z yoqimli ishtaha. Sehrli tong arzimaydi. Kechirasiz. Ketib qolmagin Tohir, so'nggi so'zni aytayin. Chin yurakdan tanisang, a'lo o'qishing mumkin. Bilganlaring ehtimol yodingdan chiqar bir kun. Go'zal odob, a'lo xulq o'rnashsa yuragingga. Seni mangu tark etmay, yetkazar tilagingga. Odobning boshi til. Qanday yaxshi bolalar, go'zal xulq orastalik. Odobning boshi til. Har bir gapu so'zimiz go'yo oyna ko'zgumiz. Aytgan har so'zimizda ko'rinamiz o'zimiz. Qanday yaxshi so'z kalom, odob boshi asrim. Xo'sh yoqadi hamma vaqt, rahmat, xo'p, xo'p, marhamat. Yatadi dilingni do'stlarning xush kelingi. So'nggi so'z ham alomat, xayr, bo'ling salomat.